Aka, men pulini to'lab qo'yganman deyapti. Maniki u deyapti, aka. Manga. Tushunmayapsiz. Akalar, akalar, g'ijillashmanglar. Aka, nima bo'lyapti? To'xtang, nima bo'lyapti o'zi, aka? Muammo nima? Karpga to'lov qilib qo'yganim, maniki deb to'ppalang qilyaptilar. Aka, karp kerakmi sizga, aka? Zang ko'chirayotgan, a? Aka, baqa yuring, men sizga olib beraman. Aka, qizishmanglar. Baqa yuringlar. Aka, mana shu narsadanmi? Ya, shunday. Bo'ldi, aka. Necha korobka? 5 korobka, 10 korobka, 100 korobka ham bor shu yerda, aka. 10 korobka. Bo'ldi, aka, mana shunday kiramiz, mana hamma narsa bor shu yerda. Bexijolat, aka. Bo'ldi. Akalar, assalomu alaykum. 1 minut o'tkazmay turinglar, akalar. Sizlar uchun, akalar, foydali video qildik. Qo'qonda Mastona bozorida aksessuar do'konida sizlarga bitta tanishtiramiz. Keling, aka, Juda ham assalomu alaykum. Arzon, zo'r mahsulotlar sotishadi. Mana ko'rishlaring mumkin. Kamerasi boshladi endi. Hamma mahsulotlar bor mana. Akalar, ko'rishlaring mumkin mana aksessuarni necha xil, necha yuz xili bo'lsa hammasi shu yerda mavjud. Hozir mana o'zlaridan batafsil so'raymiz, narx-navolar bilan tanishtiradilar. Bitta eshitasizlar, akalar, hayron qolasizlar, ishonaveringlar. Mana Yahyoxon akamiz mana shu yerda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mana shu do'koningizda tovarlar narxi bilan qisqacha tanishtirsangiz. Bo'ldi, mana bizda hozir xudo xolasa dominant pultlarimiz bor. Narxini $45 qilib beryapmiz. Garantiyali, sifatlisi. Endi bu originallari ham bor. Hop, endi yana bu yerda eng nimasi keraklisi ledlarimiz bor bizda. Ledlarimizda mana shu zimmerlarimiz bor. Bularni xo'sh 100 ming so'mdan qilib beraveramiz. Bo'ldi-da. Xo'sh, keyin yana bu zimmerlarda bir 3-4 xil assortimenti bor. Arzon, qimmat hammasidan bor. Keyin Y7 zimmerlarimiz ham bor. Y7 zimmerlarimiz ham xo'sh, buni ikki xil varianti bor. Bu arzoni, qimmati bor. Bu hozir originali, arzonrog'i bor 130 ming so'm, originali 160 ming so'm chiqyapti. Xo'sh, keyin ledlarimizda ham turi ko'p. Misol bu yerda Y7 ledmi, Y5imiz bor mana, haligi biletga o'xshaydigan, kesadigan ledlarimiz bor. $25 chiqyapti. Buni ham kelishtirib beramiz narxlarini. Bo'ldi. Xo'p, kolonka, magnitofon, aksessuarlarimiz bor, xudo xolasa, hammasi optim narxlarda. Nima ekan narsa, birami, siniqmi, shunaqa narsa chiqib qoladigan bo'lsa, alishtirib Alishtirib beramiz. Kafolati bor. Ko'ngilni to'q qilasizlar, xotirjam bo'lasizlar. Gap yo'q, aka. Bunaqasini hali eshitmaganmiz. Hech qaysi do'konda akalar qaytarib berishmaydi. Sotilgan narsa hech kim qaytarib yoki boshqaga almashtirib berishmaydi. Akamizda kesalaring alishtirib, o'rniga boshqa ham berishadi. Hamma do'kondan ham arzon qilib berishadi. Kelaverasizlar, manzilimiz Qo'qon shaharida, mana shu Mastona bozorida ichida Optimda joyini hozir sizlarga toshini ko'rsatamiz. Akamizga Faqat telefon optim qilsalaring, narxlarda, ha. bemalol dostavka xizmati ham bor, aka. Bor, dostavka xizmati. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin.